Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz nahu ilmini o'qish va o'qitish usullari haqida bo'ladi. Qala al-allamatu Ibn Xaldun. Alloma Ibn Xaldun aytdilar. I'lam anna talqina al-ulumi lil-muta'allimina إنما يكون مفيدا إذا كان على التدريج شيئا فشيئا وقليلا قليلا. بلينكي أز أزدان بولسا فايدالي بولاد. يلقي عليه المعلم أولا مسائل من كل باب من الفن hiya usulu zalikal babi. Muallim o'quvchiga fandagi har bir bob masalalarini avvalambor o'rgatib boradi. Bu ana shu bobni asosi hisoblanadi. Birinchi o'zagi o'rgatiladi. Va yuqarribu ilayhi fi sharhiha ala sabilil ijmali. Uni sharhini umumiylik yo'liga ko'ra yaqinlashtirib boradi. Salgina sharhlab qo'yadi. Asosiy qoida o'rgatiladi, ozgina izohlanadi. Va yura'i fi zalika quwwata aqlihi va isti'dadahu liqabuli ma yaridu alayhi hatta yantahiya ila akhiril fanni. Bu o'rgatishda o'quvchini aql quvvati, uni tayyorgarlik darajasini ustoz e'tiborga oladi, hattoki fanni oxirigacha shu tarzda olib boriladi. Ko'z oldimizga Durusun Nahviya kitobini birinchisini keltiramiz. Asosiy matn va shu matndan izohi bo'ladi. Undan oshiq ma'lumot berilmaydi. Go'yoki o'quvchi nahu shundan iborat deb tushunsin. Va inda zalika yahsulu lahu malakatun fi zalika al-ilmi. Ana shu paytda, ana birinchi kitob tugadi. O'quvchida ana shu ilm haqida malaka hosil bo'ladi. Illa annaha juz'iyyatun. Lekin bu juz'iy bo'ladi. Ya'ni o'quvchi bilmaydi, lekin bu bir qismminigina o'rganib chiqdi. Wa ghoyatuha annaha hayya'athu li fahmi al-fanni wa tahsili masailihi. Albatta, bunda o'quvchini ana shu fanni tushunishga, masalalarini anglab yetishga o'qituvchi tayyorladi. Ustoz o'quvchini tayyorladi. Summa yarji'u bihi ila al-fanni thaniyatan. Ana endi nahu ilmiga ikkinchi marotaba murojaat qilinadi. فَيَرْفَعُهُ فِي التَّلْقِينِ عَنْ تِلْكَ الرُّتْبَةِ إِلَى أَعْلَى مِنْهَا. Bunda dars berishda yuqoriroq ilm o'rgatiladi. وَيَسْتَوْفِي الشَّرْحَ وَالْبَيَانَ. Sharh va bayonlarni to'ldirib boradi. وَيَخْرُجُ عَنِ الْإِجْمَالِ. Va o'qituvchi umumiylikdan chiqadi. Avval umumiy, asosiy, o'zagi aytilgan edi, endi undan chiqadi. Va yadhkuru lahu ma hunalika min al-khilafi wa wajhihi. Va bu o'rinda mustasno o'rinlarni zikr qilib o'tadi. Ma'lumot mana shunday, ammo bunday mustasno o'rinlari bor. إلى أن ينتهي إلى آخر الفن. تا شو كتاب تجا جنجا قدر.
فتجود ملكته وقوچنين ملكاس أشاد ثم يرجع به وقد شدا undan keyin yana uchinchi marotaba murojaat qiladi ya'ni qoidalari uchinchi marotaba o'rganib chiqiladi bu paytda vaqod shada unchalik katta bo'lmagan ilmni olib bo'lgan hisoblanadi fala yatruku عَوِيسًا وَلَا مُهِمًّا وَلَا مُغْلَقًا إِلَّا وَضَّحَهُ وَفَتَحَ لَهُ مُقْفَلَهُ كين برام بر چگلك مهم نرسة برام بر نازك يابق نرسلر قال ميدكي همسن استاز ازخلب براده و ma'lumotlarni to'liq ochib beradi. Fa yakhlusu minal fanni va keyingi kitobni ham tugatadi. Wa qad istawla ala malakatihi. Shunda u malakani qo'lga kiritdi deyiladi. Demak, 3-chi marotaba 3-chi nahvni o'qiganidan keyin ana endi nahvni o'rgandi deyilsa to'g'ri bo'ladi. Hada vajhu ta'limil mufid. Bu foydali ta'lim berish usulidir. Wa huwa kama ra'ayta innama yahsulu fi thalathati takraratin. Bu ham bo'lsa ko'rib turganingizdek 3 marotaba takrorlanganida hosil bo'ldi. Va qad yahsulu lil ba'di fi aqall min zalika bi hasabi ma yukhlaqu lahu wa yatayassaru alayhi. Gohida bu ilm ba'zilar uchun bundan kamroq vaqtda hosil bo'ladi, uni qobiliyatiga yarasha va uni imkoniyatiga yarasha. Demak, yuqorida aytgan 3 marotaba nahv ilmini qaytarish bu umumiylikni ifoda etadi. Lekin ba'zilar borki, masalan, boshlang'ich nahvni o'qishi bilan tushunib ketaveradi. Haligi biz tug'ma talant deymiz-ku. qobiliyatli degani o'shandan yoki muhit shunaqa. Shunaqa muhitda o'sib katta bo'lyapti, tushunishi oson bo'ladi. Wa qad shahadna katiran min al-muallimina li hadha al-ahdi alladhi adraknahu yajhaluna turuq at-ta'lim wa ifadatahu. Dar haqiqat biz ko'p ustozlarni guvohi bo'ldik. Bu borada ta'lim berish va uning foydalarini bilmaydilar. Va yuhdiruna lil muta'allimi fi awwali ta'limihi masail al muqfalata min al ilmi. Ta'limning avval boshdanoq ilmdagi eng nozik, qiyin masalalarni o'rgatishni boshlaydi. Ya'ni o'zini ko'p narsani bilaman deb bilishligini bildirishni xohlaydi. Wa yutalibunahu bi ihdar zihnihi fi halliha. Va o'quvchidan masalalarni yechimini topishni talab qiladilar. ويحسبون ذلك مرانة على التعليم وثوابا فيه buni ta'lim yo'lidagi amaliyot va to'g'ri yo'l deb hisoblaydilar ya'ni praktika qilaversa qilaversa o'rganib ketadi deb o'ylaydilar va yukallifunahu wa'ya zalika va tahsilahu va uni
tushunish, undan ma'no anglashni talab qiladilar. Va yaxlituna alayhi bima yulquna lahu min ghoyatil fununi fi mabaidiha qabla an yasta'idda li fahmiha. Va avval boshdanoq o'quvchi tushunib yetmasdanoq masalalarni aralashtirib yuboradilar. Ya'ni bu yerda masala degani ta'lim berish usulini, ilmni aralashtirib yuboradilar. Fa inna qabul al-ilmi wal isti'dad li fahmihi yansha'u tadrijan. Chunki ilmni qabul qilish, uni tushunishga hozirlanish darajama daraja o'sib boradi. Paydo bo'ladi. Wa yakunu al-muta'allimu awwal al-amri ajizan anil fahmi bil jumlati illa fil aqalli. O'quvchi avval boshda jumlani tushunishdan ojiz bo'ladi, faqatgina ozgina tushunadi. Wa ala sabili at-taqribi wal ijmali wa bil amthali al-hissiyati thumma yazalu al-isti'dadu fihi yatadarraju qalilan qalilan bimumarasati masaili dhalika al-fanni wa takrariha alayhi wal intiqali fiha. O'quvchi tushunish uchun yaqinlashtirish umumiy qoidalarga ko'ra hissiy misollar bilan taqqoslash, o'xshatish, tashbihlar bilan uni darajama daraja oz-ozdan ana shu fan masalalarini mashqlar yordamida o'rgatib borishi kerak va uni takrorlab boradi. Min at-taqribi ila al-isti'abi alladhi fawqahu hatta tatimma al-malakatu fi al-isti'dadi. Yaqinlashtirishdan to to'liq bo'lgungacha uni malakasini oshirib boradi. Undan keyin ana shu fan borasidagi masalalarni tushunib olishi hosil bo'ladi. وَإِذَا أُلْقِيَتْ عَلَيْهِ الْغَايَاتُ فِي الْبِدَايَاتِ وَهُوَ حِينَئِذٍ عَاجِزٌ عَنِ الْفَحْمِ وَالْوَعِيِ وَبَعِيدٌ عَنِ الْإِسْتِعْدَادِ لَهُ كَلَّا ذِهْنُهُ عَنْهَا وَحَسِبَ ذَلِكَ مِنْ سُعُوبَةِ الْعِلْمِ فِي نَفْسِهِ فَتَكَاسَلَ عَنْهُ وَانْحَرَفَ عَنْ قَبُولِهِ وَتَمَادَ فِي حِجْرَانِهِ. أَجَرْ بَشْتَنَقْ qiyin masalalar o'quvchiga berib borilsa, bu paytda unda tushunish, anglab yetishdan ojiz bo'ladi o'quvchi va unga tayyorgarlikdan uzoqda bo'ladi. Uni zehni qabul qilmaydi va o'zicha ilmni og'ir deb hisoblaydi. Shundan keyin u ilmni qabul qilishdan chetlanadi va uni hijronida davomiy bo'ladi, ilmdan qochishni boshlaydi. Demak, qobiliyatim yetmas ekan, buni tushunib bo'lmas ekan. Arab tili grammatikasi, nahvusi juda murakkab narsa ekan deb ilmdan qochish yo'llarini axtaradi. إنما أتى ذلك من سوء التعليم. لكن بو تعلم بيرشنا يمان لجدان مناشو نرسا نكيلتر ده. ولا ينبغي للمعلم أن يزيد متعلمه على فهم كتابه الذي أكب على التعلم منه بحسب طاقته وعلى نسبة قبوله للتعليم. Muallim o'quvchisiga
o'zi tushunadigan darajadan, toqatidan ortiqchasini, qabul qilish darajasidan ortiqchasini berishi lozim bo'lmaydi. Wala yakhlitu masailal kitobi bighayriha hatta ya'yahu min awwalihi ila akhirihi. Bitta kitobni boshidan oxirigacha yetmagunicha boshqa kitobdagi ma'lumotlarni o'qituvchi aralashtirib yubormasligi kerak bo'ladi. Demak, oz-ozdan tushuntirib boriladi, keyingi kitobda to'lig'ini o'quvchi o'rganib, o'zlashtirib oladi. Nahvni o'rganishdagi foydalarimiz edi. Shu bilan tammal kitobus sani, ikkinchi kitobimiz nihoyasiga yetdi.